Mani olib chiqib tashlagan narsalarim. Mana uyda ahvoli mana bu taraf yong'in chiqqan taraf. Bir Alloh asrab boshmashi boshlanishida kelib qoldik. Shu boshda aytganimdek, mana shunaqa mana shu joydan chiqqan, erib ketgan. Mana ko'rgan bo'lsalaring, erib ketgan. Keyin bu yerdan pardalarga olib, pardalarga o'tib ketgan. Mana ularga ham hamma qora kuya bo'lib ketgan. Hozir endi shunaqangi uy qorayib ketgan, hozir umuman hech narsa ko'rinmayapti. Bo'lmasam mana ko'ryapsizlar, yoriq uy shunaqangi qorayib ketgandan ko'rinmayapti hech narsa. Ham tutun hali ketmagan bu yerdan. Shu narsa shuna endi sinov bor ekan endi boshimizda. Shunaqa Xitoy обогревателlardan foydalanmanglar iloji boricha. Mana shunaqa zamikaniyalarni ko'tarolmas ekan. O'sha rasmini qoldirib qo'yaman. O'sha mana shu ekrandan chiqadigan qilib rasmini qoldirib qo'yaman. Mana shuni zamikaniyalar ko'tarolmas ekan. Yomg'irda shunaqa holat bo'ldi. Ro'za Ramazonida mana shu bitta narsasi shu qo'ldan pul ketib qolgan paytda bo'ldi. Endi sekin amallab endi to'g'rilab olamiz, Xudo xohlasa. Agar kimda ozgina yordam qilish niyat bo'lsa, karta qoldirib qo'yaman. Taraflarga ham o'tgan.